navbatdagi xabarimiz haydovchilarni hushyor torttirishi aniq bugun tongi soat 5 larda namangan viloyati pop tumani hududidan o'tgan farg'ona xalqa avtomobil yo'lining 10 kilometrida 1998 yilda tug'ilgan haydovchi matiz rusumli avtomobilda harakatlanayotib boshqaruv vaqtida uxlab qolgan va qarama qarshi yo'nalishga o'tib ketishi natijasida nexia rusumli avtomobil bilan to'qnashib ketgan afsuski ushbu fojia oqibatida matis avtomobilining haydovchisi hamda transport vositasi ichidagi 23-39 va 45 yoshli yo'lovchilari og'ir tan jarohati olib voqea joyida vafot etgan nexia mashinasidagi haydovchi va yo'lovchilar turli tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan mazkur yo'l transporti hodisasi yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 266 moddasi 3 qismi a bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda